Salom do'stlar. Agar hayvonlar jangi sizga yoqadigan bo'lsa, unda 3 ta och bo'ri bilan kangal janglari va boshqa ajoyib hayvonlar janglari sizni ushbu dasturimizda kutmoqda. Shunga o'xshash yangi videolarni chiqishini xohlasangiz, kommentariyada yangisidan bo'lsin deb yozib qoldiring va ushbu videoroligimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu juda kam uchraydigan hodisa to'g'ridan-to'g'ri mashina ichidagi odamlar tomonidan tasvirga olingan. Odamlar bo'ri katta yo'l bo'ylab yovvoyi qo'ylar podasini qanday quvayotganini payqab, nima bo'lishini kuzatishga qaror qilib, sekinlashishdi. Bo'ri podaga tez orada yetib oldi. Oxirgi kichikroq qo'y bo'rini ko'rib, o'rmon tomon burilib, darhol hujumga uchradi. Odamlar esa bundan keyin nima bo'lishini ko'rish uchun to'xtashdi. Bo'ri avvaliga qo'rqib bir chetga o'tdi, lekin tezda dadil bo'lib, qo'yning yon tomoniga yopishib olib, uni yeyish uchun o'rmon tomon sudrab ketadi. Bu yerda juda ko'p kiyiklarning oziq-ovqat izlab yurishlarini ko'rishimiz mumkin. Ularga yo'lda juda ko'p xavf-xatarlar mavjud va asosiysi bo'rilar. Kiyiklar bo'rilarning hududidan o'tayotganda ular bu imkoniyatdan foydalanishlari kerak. Shunday qilib, bitta bo'ri o'zi uchun eng zaiflaridan birini aniqlamaguncha butun podaga hujum qilishga qaror qiladi. Kichik kiyik tezda ajralib ketdi va bo'ri endi o'z nishoni qaysi biri ekanligini aniq biladi. Bo'rining tezroq ekanligi aniq. U to'liq tezlikda o'z o'ljasini quvib yeta boshlaydi. Ana xolos, bo'ri g'alaba qozondi. Yovvoyi cho'chqalar ko'pincha yo'llardan foydalanadilar, chunki bu yirtqichlarni osongina aniqlashlari mumkin bo'lgan aniq yo'ldir. Ammo bu safar cho'chqani rejasi barbod bo'ldi. Cho'chqa bamayli xotir o't yeb yurardi, lekin uni ikkita sher oldindagi o'tlar ichida kuzatib turardi. Oxir-oqibat bu vaziyat nima bilan tugaganini o'zingiz ko'rib oling. Sher zebraning to'g'ridan-to'g'ri unga yugurayotganini eshitdi. Mana buni omad desa bo'ladi. O'ljaning quvib energiya sarflashining hojati yo'q. Zebra haqiqatdan ham yirtqichning oldiga yugurdi va unga bir vaqtning o'zida ikkita sher tomonidan samarali hujum qilindi. Butun sher guruhi o'lja uchun to'planishdi va hech kim zebraga endi hech qanday yordam bera olmaydi. Janubiy Afrikadagi Kruger milliy bog'idagi ushbu burgut echkemarning ustiga chiqib olgan. Burgut echkemarni ushlab uni o'ldirish uchun panjalari bilan bosib o'lgunicha kutdi. Qarama-qarshilik taxminan 30 daqiqa davom etdi. Echkemar juda katta va uzunligi 1,5 metrga yaqin edi va oxir-oqibat burgut uni o'ldirib olib ketdi. Endi esa ushbu ajoyib hodisa kuzatuv kamera tomonidan yozib olingan. Shahar ko'chasida 3 ta bo'ri kangalga hujum qilishib, uni o'rab olishdi. Garchi bu kangal bo'lsa-da, u 3 ta bo'rini yengishga qodir emas. It umidsiz ravishda o'zini himoya qiladi, lekin bo'rilar hujum qilishib, uni tishlashadi. Bir lahzadan keyin adolat g'alaba qozondi. Kangalga yordam berish uchun uning 2 ta qarindoshi yugurib keladi va endi 3-3. Bo'rilar bunday qo'shinga dosh bera olmasligini darhol angladilar va tezda qochib ketishdi. Afrikalik yovvoyi mushukning ratsioni asosan kemiruvchilar va quyonlar, ammo bu yirtqichlar qushlarni ham rad etishmaydi. Ushbu yovvoyi mushuk baland beton ustida turgan kabutarlar suruvini payqadi va samarali hujum qilib bitta kabutarni ushlab oldi. Ammo eng qizig'i hali oldinda. Bularning barchasini daraxt ustida o'tirgan qirg'i payqadi. Mushuk kabutarni og'zida olib qochib keta boshlaydi. Lekin bu 2 o'ljani ko'rgan yirtqich mushukka hujum qiladi. U panjalari bilan mushukni ilmoqqa ilib, biroz havoga ko'tarishga muvaffaq bo'ldi. Lekin mushuk tezda quruq daraxt shoxlari orasiga yashirindi. Qanotli yirtqich orqaga chekinmaydi. Shuning uchun mushuk kaptarni qirg'iga berib, o'zi qochib qutulishga qaror qildi.
Video rolikni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga do'stona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.